Rozi Muhammad Anayat Xotan shahrining Elchi yezisi Shamalbog' kentidan bo'lib, 1971-yili Xotan viloyatlik 1-o'tir maktabini bitirib, Elchi yezlik yezigilik mashinsozlik zavodiga shogirdlikka kirdi. U bu jarayonda remontchilikni ko'ngil qo'yib o'rganib, ko'zga ko'ringan remontchi bo'lib qoldi. Oradan 26 yil o'tib, 1997-yilga kelganda Rozi Muhammad zavoddan ayrilib, o'z oldiga remontxona ochdi. Rozi Muhammad 1997-yildan boshlab kashfiyot ishlari bilan shug'ullanishga boshlagan bo'lib, hozir qadar ilgari kiyim bo'lib, 7 turli kashfiyot yaratib, yuqori darajali o'rinlar va atrofidagilarning belgilik muayyanlashtirishiga erishdi. Rozi Muhammad biz tanishtirmoqchi bo'lgan avtomobillarning may tejash qurilmasini 2002-yili tasodifiy bir fursatda tunji qitim yasab chiqdi. Ba'zi shu may prakash Denolog kontrol qilmagan mashinalarning may tangshash qurilmasini tizimli tarafdan tangshash imkoniyati bo'lmaganlikdan buni kontrol qilishda faqatlam shu Denolog kontrol qilmaganlikdan buni sirtda tangshash o'rni yo'q. Men bu narsani uzun yillik hamda remont jarayonida to'plagan tajribam orqali shunda to'la mashinalar mening oldimga may sarfiyati o'rlab ketdi deb keldi. Men konu topshirganligim uchun boshqalarni bir shu Rozi Muhammad akaga borsanglar shular amal qilib turdi deb avatganlikdan mening buning beshim qatib buning bir tangshash qurilmasi saplamasak bo'lmaydi degan tunishganlarga kelib men bu qurilmani bir mashinaga sinab qildim. Bu bir tashkil idorasininki ishchi mashinasi ekan. Bu taksi mashina kunda 300 ko'ydan ushuq may jalagan. Ammo amaliyotda topgan pulisi majalash pulisi bilan asosan tamponlashib qolgan. 10-20 ko'y paydo qilgan, qolganiga bir may jalab buni turxundan odatda ko'p chiqib ketgan. Buni ko'p remontxonaga olgan bo'lsa, bunga hech amal qila olmagan. Shu sababdan men bunga bir qurilma ishlaydi deb kecha uxlamay o'tirib bir necha kecha ichida men shu binasini yasab chiqib, mashina o'rnatib, dastlab qadamda bu mashinaga o'rnatgandan keyin buningga ko'rinarli maytijiganligi ma'lum bo'ldi. Shundan boshlab shoferlar o'zaro birga deb men bu qurilmani texnik mukammallashtirib yasab iqtidorini o'zgartirib, ba'zi bir bo'lmaydigan joylarini men tekshirib chiqib, men bu qurilmani yasab chiqdim. 3 yil buni to'xtamasdan izlanib, mashinalarga silib, shunday qildim. Keyin buni mashinalarga qachilash, endi bozorga yuzlangudek bu narsa deb mashinalarga endi boshqa joylarga chiqarsam, buni asli sim kesib, sim yo'lga solganlikdan buni boshqalar buni qurashtirishga tas keldi. Shuning uchun men buni ichkiridagi danglik zavodlarga yastab, buni sashurlik qilib o'zgartirib, mashinalarga silishga qulaylik qilib ishlab chiqdim. Buni hozir mashinalarga solganda bir qatim ko'rgan odamlar kompyuterninki sazosini sug'urib shu joyga o'rinlashtirsa, o'ngaylanib bekitib keladi va elib o'tishmi o'ngaylik va silishmi o'ngay shunday bir sharoit hozirlanib, hozir bu mashinaga silish nihoyatda o'ngay sharoitga erishdi. Men buningdan 1800 dan ortiq mashinaga qachilab bo'ldim. 2003-yili Rozi Muhammad kashf qilgan avtomobillarning may tejash qurilmasi Shangang xalqaro patent yarmarkasi tarafidan oltin medalga erishdi. Hamda patent qiymati 16 million 257 ming 390 dollar qilib bekitildi. Shundaqla Shangang xalqaro patent yarmarkasi tarafidan oliy injinirlikka taklif qilindi. Bunun hozir shoferlarning inkosi qaragan chaqda ba'zi shu Yaponning asli, masalan, Yaponda ishlangan, masalan, Yonjang deydi, Yonjang Yaponning deydi, unda mashinalarga tijigini 30% dan oshganligi ma'lum bo'ldi. Ammo davlat ichida ishlangan mashinalarga 15% dan 25% gacha ma'lum bo'ldi. Bu tijishda shu Tokyo Denno orqali kontrol qilingan mashinalarningki Tokyoda kashilli ko'riladi. Yoki buning hamda bu 6 xil senzor bor buningda. Bu senzorlarningki bergan uchuri Dennoga to'g'ri inkas bo'lmay qolgan sharoitda may sarfiyati o'rlab ketadi. Biz bu qurilmani Tokyoga o'rinlashtirgandan keyin Dennodan shu senzorlarning xato bergan uchurini o'ngshab, may sarfiyatining Dennodan
bergan buyruqni to'g'rilab may sarfiyatining o'rlab ketishining oldini oldi. Shunday qilib mayni tejaydi. Ro'zi Muhammad avtomobillarning may tejash qurilmasini kashf qilgandan keyin bu qurilmani izlab so'rab ishlatadiganlar ko'paydi. Buning bilan bu kashfiyatning bozor istiqbolini ko'rib yetgan Ro'zi Muhammad munosabatli o'rinlar bilan hamkorlashib bu mahsulotni bozorga selishga tutish qildi. Men bu qurilmani tadqiqotini xil burun boshlagan. Boshlab mashinani qachilashda 2005-yildan boshlab rasmiy o'rnatilishga kirishdi. Undan keyin bozor yaxshi bo'ldi. Men yerda xili bundan kirim qilgandan keyin buni men Iskirda danglik zavodi yasib chiqib, yarmarkaga qatnashgandan keyin Urumchidagi bir shirkat buningki setish vakolatchiligini mendan oldi. Hozir bozorga kirish oldida turibdi. Bu xili hozir yaxshi. Biz bu maytlash kursini kirgizgandan beri bir oylikda 5-6 mashina o'rnatdik. Biz o'rnatilgan mashinaningki maytlash nisbati hozir 10%, 20% ga yetibdi. Shopirning bergan bahasi bilan yaxshi bo'ladi. Qadrli ko'ruvchi do'stlar, kashfiyat yaratish jafolik bir jarayon bo'lsa, shu xil kashfiyatni bozorga yuzlantirishmi intayin jafolik bir jarayon bo'lib hisoblanadi. Biz Ro'zi Muhammad kashf qilgan avtomobillarning may tejash qurilmasiga zo'r utuqlarni tilaymiz.